Bolalar, mana biz videodamiz, video olyapmiz. Nimagadir video olsam, nimagadir qotadi. O, ana. Bola endi qotmayapti. Endi video olamiz. Go. O, Mirax, timim. Qoqi. Qoqi, tim. Bit ketopti deymiz. O, ana, bit ketopti. Bolalar, bugun bizlar normalniy PvP qilamiz. Keyin bossga tushamiz. Hozircha yuramiz. Yaxshi o'yinlarni qilib, hozircha yaxshi o'ynab oddiy turamiz. Keyin yana video qilaman. Meni kutib qolinglar. Birinchi bo'lib bossga tushamiz va bossni to'pini olmaymiz. Masalan, mana biza sofimiz, mana bizani softimiz bor mana. Meteorit Client. Agar bossda masalan mana mana boss odamlar urushyapti. Bunday bunday qilib ursak, ular uchib ketadi. Bizada mana Knoxback bor. Mana Knoxback 2 bor. Demak, biza shunday shunday masalan mana shunday kelamiz. Odamlar kelib bang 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 qilib uramiz. Shunaqa gaplar qilamiz. Короче, bizani kutib qolasizlar. Bizadan zo'ri yo'q. Bizadan zo'ri yo'q emas, endi bor. O'shalarni ham balkim yutib qolarmiz. Meni timim bor, juda ham zo'r, zo'r PvP qiladi, eng zo'rlaridan biri. Do'stim, eng zo'r PvP. Xayr hammaga. Bo'ldi. Bossda gaplashamiz.